Assalomu alaykum, do'stlar. Biz mana Qo'qon Boboshbek kiyim bozoridamiz. Bu manzilda aytib o'tib ketaman. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Uchko'prik tumani, Boboshbek kiyim bozori mana. Boboshbek qishlog'ida joylashgan ekan. Hozir sizlarga mana ayollar kiyimlarini narxlari bilan aytib o'tib ketaman. Mana shu ko'rib turganlaring 110 ming so'mdan. Mana 110 ming so'mdan. Размер lari necha dedingiz? 48 dan 58. 48 dan 58 gacha tushaverar ekan mana размер i. Yaqinroqdan sizlarga ko'rsataman mana. Hozir telefon nomerlarigacha olib beraman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar telefon qilib. Kiyim yig'ib berish bo'yicha o'zimizga chiqsalaring, mana pachkada mana shunaqa holatda. Qoraga tayini o'zida. Telefon nomerni aytib yuboring aka. 91lik. 91lik. 684. 684. 34 32. 34 32, mana ko'ringlar. Kiyim yig'ib berish xizmatimiz bor. Mana bozorda bo'lyapti mana bag'larda. Qo'qon Boboshbek kiyim bozori mana. Ayollar kiyimidan bor. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar.